Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizde görüşmelerini kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada buluvatkan kün tertibdeki haberlerini huzurunuza sunuşup turuşumuz. Qanamızda diqqatlar ekranımız bolsun. Xitay yalğan guvahlıq vasitəsi bilen cinayetini inkar kıldı. Atalmış Uyğur Abdum rayonu dairleri 21 noyabr yeni bir qetimlik ahbarat elan qilish yig'ini o'tkazib, Sharq Turkistonda ijro qilinayotgan irqiy qirg'inchilik va majburiy amgakka selish jinoyatlarini inkor qildi. Yaqindan beri Xitoy rejimining Sharq Turkiston masalasidagi yolg'on bayonlariga qaramay, xalqaro jamiyatning Xitoyni ayiblashi texamo kuchaygan. Shundaqdimi Xitoy yana vosita o'zgartirib Sharq Turkiston xalqini atalmış o'z kechirmishini so'zlash nomida Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati haqida yolg'on guvohlik bergizishga boshlagan. Tangrataq to'rining xabarida bildirilishicha, atalmış Uyg'ur Abdum rayonining qo'rchoq amaldorlari 21 noyabr maxsus axborot e'lon qilish yig'ini tashkillagan bo'lib, bu qatimliq axborot e'lon qilish yig'iniga Oqsuvning Kalpin noyasidan Adiljon Niyoz, Qumul shahridan Ranagul Sopi bilan Erkin Ablis, Xotan viloyatining Nina noyasidan Ayimxon Matsaydi Qashqarning Maralbeshi noyasidan G'ini Barat qatorliqlarini qatnashtirib, yolg'on guvohlik bergizgan. Yig'inga qatnashgan xalq ammasi tijoratchi, ishchi, dehqon deb tanishtirilgan bo'lib, ular oldin o'rinlashtirilgani bo'yicha navbatdagi Sharq Turkiston vaziyatini burmalab, yolg'on guvohlik bergan. Ular atalmish guvohlik so'zida majburiy amgak, irqiy qirg'inchilik deganlar mavjud emas. Biz baxtli yashayotimiz deganlarni bildirgan. Kuzatuvchilar xalqaro jamiyat Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan bostirish jinoyatini irqiy qirg'inchilik deb sifatlashga boshlagan bir paytda Xitoy rejimining o'z jinoyatini yashirish uchun majburiy guvohlik bergizish qatorliq yolg'on tashviqotlarini qattiq kuchaytirganligini, yig'inga qatnashtirilgan kishilarning turli tahdidlar ostida yolg'on guvohlik berganligini bildirishmoqda. Amerika Tayvanni demokratiya boshliqlari yig'iniga taklif qildi. Xitoyning Tayvanga qaratgan turli besimlari kuchayotgan bir paytda Amerika Tayvanni demokratiya boshliqlari yig'iniga taklif qilgan bo'lib, bu Xitoyni qattiq bearam qildi. Reuters agentligining bildirishicha 24 noyabr Amerika Tayvanni demokratiya boshliqlari yig'iniga qatnashishga taklif qilgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Zhao Lijian darhol norozilik bildirib, Xitoyning bununga qat'iy qarshi turganligini, Amerikaning demokratiya nomida dunyoni parchalashga uringanligini da'vo qilgan va Amerikaning Xitoy-Amerika 3 birlashma ahdinomasiga amal qilishga chaqirgan. Bildirilishicha, Amerika tashqi ishlar ministrligi seshanba kuni Tayvanni 9-dekabrdan 10-dekabrgacha davomlashadigan demokratiya boshliqlar yig'iniga taklif qilganligini e'lon qilgan. Tayvan tarafi bo'lsa Tang Feng va Xiaomi Chin qatorliq amaldorlarni yig'iniga avatadiganligini bildirgan. Amerika tashqi ishlar ministrligining organ to'rida bildirilishicha, Amerika bu qatim 110 davlatni mazkur boshliqlar yig'iniga taklif qilgan bo'lib, yig'inda demokratik davlatlar navbatda duch kelayotgan xiris va fursatlar muzokara qilindi ekan. Undan boshqa dunyo demokratiyasi va kishilik huquqni qo'g'dash uchun dunyoning har qaysi joylaridagi rahbarlar va davlatlarga har xil islohotlarni va yangilik yaratish usullarini e'lon qildigan sahna hozirlab berdi ekan. Diqqat qilishga arziydigini yig'inga taklif qilinganlar ichida Rossiya bilan Xitoy yo'q ekan. Yevropa ittifoqi Xitoy amaldorlariga ijro qilayotgan jazo muddatini uzartdi. Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarning bosh elchilari 24 noyabr Xitoyning 4 amaldori va 1 organiga qaratgan jazo muddatini uzartish haqida qaror chiqargan bo'lib, kelar oyda rasmiy ijro qilindi ekan. Bu 2020 yili 12 ayda imzalangan Xitoy-Yevropa mablag' silish kelishimini qiyin vaziyatga tushirib qo'ygan. Reuters agentligining bugungi xabarida bildirilishicha, Yevropa ittifoqi ministrlari 12 ayning 6 kundan 7 kunigacha bir yusilda Xitoy amaldorlariga qaratilgan mol-mulkni to'g'nitish va sayohat cheklamasini uzartish masalasini rasmiy tasdiqlaydi ekan. Yevropa ittifoqining bu qarori 2020 yili 12 ayning oxirida imzalangan Xitoy-Yevropa mablag' silish kelishimiga ziyonliq bo'lishi mumkin ekan. Bildirilishicha Yevropa ittifoqida turishli Xitoy vakili oldingi hafta Yevropa ittifoqi jazoni bekor qilmoqcha Saudi kelishimini tasdiqlig'i bo'lmaydiganligini aytgan. Xitoy vakili yana Yevropa ittifoqining jazosi Xitoyning ichki ishlariga aralashganlik deb jar solgan. Bu yil mart oyida Yevropa ittifoqi Xitoyning atalmış Uyg'ur Abdum rayonlik siyosiy va qonun komitetining sobiq katibi Zhu Haylun, partiya komitetining muavin sekretari, qo'shimcha qurilish diviziyasining sekretari Wang Junjing
Daimi komitetining a'zosi Wang Mingshan va jamoat xavfsizligi nazoratining naziri Chen Mingguo qatorliq 4 Xitoy amaldorini jazolagan. Jazo tizimligiga kirgizilgan o'rin Sharqiy Turkistondagi atalmish ishlab chiqarish qurilish diviziyasining jamoat xavfsizligi idorasi bo'lib, mazkur 4 amaldor Sharqiy Turkistondagi kishilik huquqi daxli taarruz qilish jinoyati sababli jazo tizimligiga kirgizilgan. Xitoy buningga qarshi Yevropa ittifoqining bir qism parlament a'zolari va organlariga jazo yurgizgan. Xitoyning Yevropa ittifoqidagi hay'at mas'uli Jiang Ming oldingi hafta o'tkazilgan bir qatimlik to'r faoliyatida 7 yil jarayonida Yevropa ittifoqi bilan 35 qatim aylanma suhbat o'tkazganligini, Yevropa taraf keltirib chiqargan to'salg'ular sababidan mablag' selish kelishimining xavf ichida ekanligini aytgan. Amerika yana 12 Xitoy shirkatini qora tizimlikka kirgizdi. Amerika davlat bexatarligiga yashirin xatar elib keldi degan sabab bilan 12 Xitoy shirkatini qora tizimlikka kirgizdi. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Amerika Saudiya ministrligi 24 noyabr 27 Xitoy organi va shaxslarini jazolash tizimligiga kirgizgan bo'lib, bu Xitoyning 12 shirkatiga chetishlik qilgan. Mazkur organ va shaxslar Amerikaning davlat bexatarligiga yashirin tahdid deb qaralgan bo'lib, ular ba'zi ahvollarda Xitoy armiyasining kvant hisoblash xizmatlariga yordam qiladi ekan. Bildirilishicha, qora tizimlikka kirgizilgan Xitoy shirkatlari Hangzhou Junke mikroelektron shirkati, Hunan Universal mikroelektron chaqlik shirkati, Xinhuasan texniki shirkati, Xi'an Avasiya olam qatnashi Huashun texniki shirkati va Suzhou Yunshin mikroelektron texniki shirkatini o'z ichiga oldi ekan. Amerika Saudiya ministrligi yana Xitoy armiyasiga yordam berish uchun Amerikaning texniki turlariga erishgan yoki erishishga uringan 3 Xitoy shirkatining borligini qayd qilgan. Buningdan boshqa bu tizimlikka Pokiston va Xitoyning yadro faoliyati va ballistik boshqariladigan bomba planiga yordam berish bilan ayblangan Xitoy va Pokistonning 16 organi va shaxslari kirgizilgan. Amerika Saudiya ministri Raymondo bayonotida bu qitimlik harakat Amerika texnikasining Xitoy va Rossiyaning harbiy taraqqiyotini qo'llashini va yadro qurolining kengayib ketishi haqidagi andishini to'xtatishga foydali degan. Avstraliya Xitoyni diplomatik boyqut qilishni o'ylashmoqda. Barg'ansiri yiqilishayotgan qishliq olimpik tanarkat musobaqasining Beijingda o'tkazilishiga qarshi sadolar kuchayotgan bir paytda Avstraliya mu Beijing olimpikini diplomatik boyqut qilishni o'ylashga boshladi. Reuters agentligining bugungi xabarida bildirilishicha, Avstraliya parlament a'zolari ichida Xitoyni diplomatik boyqut qilish haqidagi chaqiriqlarning kuchayishi sababli Avstraliya hukumatı kelar yili Beijingda o'tkazilgan qishliq olimpik tanarkat musobaqasiga qatnashish uchun hech qanday hukumat amaldorlarini avatmaslikni o'ylashga boshlagan. Bildirilishicha, hokimiyat ishidagi Liberal Milliy partiya ittifoqi va O'qituvchi ishchilar partiyasining siyosiy yo'llari federativ hukumatning kelar yili fevral ayida Beijingda o'tkazilgan qishliq olimpik tanarkat musobaqasini boyqut qilishga chaqirgan. Avstraliyaning Xitoyni diplomatik boyqut qilish tadbiri bo'lsa, olimpik yig'iniga vakillar umiki avatmaydi ekan, ammo tanarkatchilarning olimpikka qatnashishiga yo'l qo'ydi ekan. Bu xabarni Sydney atigalik xabarlari e'lon qilgan bo'lib, Avstraliya tashqi ishlar ministrligi va tantarbiya ministrligi bu to'g'rilik hech qanday bayonot e'lon qilmagan. Amerika prezidenti Joe Biden mu oldingi hafta Kanada bosh ministri Justin Trudeau bilan o'tkazgan ikki taraflik uchrashuvdan ilgari muxbirlarga Beijing qishliq olimpik musobaqasini diplomatik boyqut qilishni o'ylashayotganligini bildirgan edi. Xitoy dangliq shaxslarning ijtimoiy taratqu uchurlari haqida yangi cheklama yo'lga qo'ydi. Xitoy davlat miqyosidagi tomosha sohasini isloh qilish harakatiga asosan cho'lponlarning ijtimoiy aloqa to'rida hambaharligan uchurlarga bir qism cheklamalarni qo'ydi. Xitoy to'r boshqarish idorasi tomonidan e'lon qilingan yangi belgilamaga asosan Xitoyning dangliq cho'lponlari ijtimoiy aloqa to'rida axloqqa zid mazmunlarni hambaharlay olmaydigan bo'lib, hashamat va boylikni ko'rsatadigan uchurlarni hambaharlashi mo cheklandi ekan. Cho'lponlarning yana isbotlanmagan yoki boshqalardan anglagan uchurlarni ijtimoiy aloqa hisobotida hambaharlashi mo qattiq cheklandi ekan. Yangi belgilamaga asosan ham cho'lponlar va mastonalar mo chuqum Xitoyning kommunistik qimmat qarshi bo'yicha ish qilishi shart bo'lib, Xitoy Kompartiyasini qo'llamaydigan shaxslarning televiziya programmalari tomonidan boyqut qilinishi talab qilingan. Bu yil iyun ayida mastonalar sahifalari keltirib chiqargan qalaymaqonchilikning oxirlashadiganligi e'lon qilingandan keyin kiyim-kechak va harakatlari o'xshamaydigan ar riyosatchilarning ekranlarga chiqarilmasligi talab qilingan edi. Xitoy yaqinqi mazgillarda tomosha sohasiga qarata kontrollikni alohida kuchaytirgan bo'lib,
ta'sir kuchi borgansari kuchayotgan Xitoy cho'lponlarini mo Xitoy kompartiyasining bevosita yoki vositalik tashviqoti uchun ishlatishga urinmoqda. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti Yevropani qo'rqinchli darajada ogohlantirdi. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti Yevropada Xitoy virusi bemorlarining tez ko'payishi bilan kelgusi bir necha oy ichida 700 ming kishining o'lib ketishi mumkinligini e'lon qildi. Turkiya Avaz radiosining xabarida bildirilishicha, Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti Yevropaning yuqumning changilida ekanligini mushbeti davomlashgan taqdirda Yevropada qazo qilganlarning sonining 2 million 200 mingdan oshib ketadiganligini e'lon qilgan. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti 2022-yil 31 martgacha 53 davlatning 49 dagi og'ir kasallarni kuzatish mulozamatida intayin yoki haddidan ziyoda zichlik yuz berishi mo'ljallanayotganligini bildirdi. Delta variantining ta'siri bilan birga cheklamalarni bo'shatish va ijtimoiy aralik saqlash qatorliq tadbirlarning ozayishi tufaylidan Yevropadagi yuqumlanish nisbatida oshish yuz berganligi bildirilmoqda. Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining sonliq ma'lumotlariga asoslanganda Xitoy virusi sababidan kundalik qazo qilganlar sentabrning oxirida 2100 kishiga yetib, 2 hissa oshgan va kuniga 4200 kishiga o'rligan edi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh, ayatki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.